ishlash uchun begona yurtlarga borib musofir bo'lib yurganlar, bir narsani unutmang. Siz o'zingiz va ahli oilangizni kelajagini qurish yo'lidagi buyuk vazifani bajarayotgan odamsiz. Siz Alloh taolo buyurgan pokiza rizq topish yo'lida yo'lga chiqqan odamsiz. Bu ishingiz odamlarni qo'liga qarab qolishlikdan yaxshi. Odamlarni qo'liga tilanib qolishlikdan yaxshi. Boqmanda bo'lib qolishlikdan yaxshi. Dangasalikdan yaxshi. Alloh taolo menga pokiza rizq topishlikni buyurgan. Shu bilan ahli oilamga xizmat qilaman. Kelajakda albatta buni yaxshiliklarni ko'raman. Yo'lga chiqishlik bu katta sharafli ish. 19 ga, 20 ga to'lmagan yigitlar ishlayman, uy-joy qilaman. Oilam yaxshiligiga xizmat qilaman deb ketadigan ayrimlarda bitta ikkita farzandi bilan shatta qoladi. Qiyin, oson emas. Lekin siz juda sharafli ishdasiz. Shuni yaxshi bilaman. Men o'zim ham musofir bo'lganman. Ya'ni musibatlar bo'lishi, sinovlar bo'lishi, til bilmaslik, ish bilmaslik, begona odamlar bilan murosa qilish, begona qonun-qoidalar, begona tartib-intizomlar. Shuning uchun musofirning duosi ijobat deyiladi. Ya'ni musibat ko'rgani uchun, sinovlar ko'rgani uchun, qancha bir holatlarda ham bu holatda inson o'zligini esdan chiqarib qo'ymaslik kerak. Shu sinovli musofir holatingizda birovni aldab qo'ymang. Mansabdan foydalanib birovga azor ber. 3-4 so'm ko'proq pul olaman deb birovni haqqiga xiyonat qilib qo'yman. Bu o'sha kelajakdagi hayotingizga albatta ta'sir qiladi. Birovni haqqi dunyoda ham, u dunyoda ham inson vafo qilmaydi. Qaysidir holatda chiqib ketadi. Yo'ingizda, yo ahli oilangizda halokatiga sabab.